Assalomu alaykum, bu Hunter. Bugun sizlar bilan Close Fight haqida gaplashamiz. Agar siz bu narsani o'rganib oladigan bo'lsangiz, любой rejimda proigrok bo'lasiz. Da, to'g'ri eshitdingiz, любой rejimda. Endi savol bo'lishi mumkin, qanaqasiga любой rejimda proigrok bo'lishi mumkin? Bitta Close Fight ochishni bilib olibsa, chunki bu narsa hech qachon rejim tanlamaydi. Xoh tida ham bo'lsin, xoh classic. Qanday rejimda siz Close Fight ishlatasiz? Xoh bilgan holda, xoh bilmagan holda. Agar bu narsa menga kerak emas deydigan bo'lsangiz, hali ham o'yinni o'qiyapti tushunmayapsiz. Close Fight oldi guruhlar juda ham yaxshi tushunadi, chunki 2019-yildan 2022-yilgacha juda ham mashhur o'yin stili bo'lgan. Hozir bo'lsa ko'pchilik pikka o'tib ketgan, lekin bu degani Close Fight kerak emas degani emas. Buni kuchaytirish yo'li juda ham oson. Birinchi o'rinda nastroykaga kiramiz va bizga kerakli bo'ladigan nastroykalarni to'g'rilaymiz. Birinchi o'rinda chustitelni srifka. Buni 75 ga qo'yamiz. 3-chi list soni bo'lsa oxiriga tushiramiz. 1-chi list soni ham oxiriga tushirib qo'yamiz. Hunter aytganidek, to'g'ri nastroyka yutishingizda 50% shansi. Qolgan 50% bo'lsa to'g'ri treningda. Xo'p, yutishimizga 50% shans oldik, ya'ni to'g'ri nastroyka qilishni o'rgandik. Endi esa treningga o'tsak bo'ladi. Bitta va rejim bor ekan, to'g'risini aytadigan bo'lsam, close fightingizni oshirgani juda ham katta hissa qo'shar ekan. O'zim ham ancha treningga qilib, ancha foydasini ko'rdim. Kodini bo'lsa Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Bu rejimda protiningizdan yagona shot olishda oson yo'li bu headshot berish ekan, chunki jiletiga otadigan bo'lsangiz, ikkita patron ham yetmas ekan. Nimaga bu rejimga sumka qo'shganiga haligacha hayronman, chunki patronlar cheksiz ekan. Agar siz bu rejimda har kuni treningga qiladigan bo'lsangiz, proteiningizni miyasiga 100% bersak, uzga berishingiz aniq. Faqatgina va rejimda treningga qilavermasdan, balki uchirni poligonda ham treningga qilishingizni tavsiya qilaman. Misol uchun bunaqa treningkalar. Bu narsa proteiningizni tezroq preselga olishingizga yordam beradi. Yana bitta narsani qisqachon esingizdan chiqarmang. Treningda qanchalik qiyin bo'lsa, o'yinda shunchalik oson bo'ladi. Agar ahamiyat bergan bo'lsangizlar, videoda qisqanaqa reklama yo'q. Bu degani video faqat sizlar uchun chiqarilgan. Agar shunaqa videolarni ko'proq chiqishini xohlasangizlar, bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bu narsa faqat menga motivatsiya bo'ladi xolos. Qanaqadir vaziyatda qiynalsangizlar, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Xudo xohlasa keyingi video aynan ashu haqida chiqadi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ko'rganda ko'rishguncha.